Buqamisan buqa, вообще конкретно tushgan Kattaqo'rg'on chorva bozori. Buni qarang, jonivor turishini havas qilganlar xonadoni borki, minglab nasib qilsin boqishdi. Aka, nech pul deyapsiz buni? 120 nasib. 120 million aytilyapti egalaridan. Mashalloh. Jonivor boqqanga rahmat. Alloh rozi bo'lsin boqqandan. Taxminan tonnadan ziyod. Lekin bitta aylantirib ko'rsataman. Bitta aylantirib ko'rsataman hozir. Mana orqalar, kameraga ham sig'mayapti orqalar. Mana. Kamera razmeri katta. Mana. Boqqanga rahmat. Mana. Egasini ham, egasini ham, egasini ham. Mana akalar. Mana. Jonivor kameraga sig'mayapti, jonivor. Mana. Mashalloh. Shumi egasi? Ya gap yo'q. Shu bola bor. O'zi Mana. Mana jonivor qaranglar, tushlarini tagini qaranglar. 120 million aytilyapti egalarida. Mashalloh. Buni. Xo'p, nomer aytamiz, ha? Hozir telefon raqamini aytamiz qiziquvchilar uchun. Ayting. 90 657 50 41. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Jonivor xonda. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqib kelaverasizlar. Kattaqo'rg'on shahar chorva bozori. Bugun kun sanamiz 2026-yilning 24 may sanasi.